Doramizga ularni taklif qilamiz. Odilbek Abdullayev doramizga marhabo. Ajoyib qo'shiqlar bilan jodoramiz ular davom ettiradi. Marhamat, barchangizlar bilan doramizni tark etmaymiz. Nafaqat respublikamizda, O'zbekiston respublikasida barchangizga tanish bo'lgan shovoz xonanda Odilbek Abdullayev. Barchangizlar bo'lsin. Marhamat. Rahmat, avvalambor assalomu alaykum. Mana shu to'yimizga tashrif buyurganlar. Ukamizni tabriklaymiz. Ilohim ota-onasiga xizmati buyursin deymiz. Ilohim jajji-jajji shirin farzandlarni ota-onasi bo'lishligingizni Alloh taolodan tilaymiz. Sizlar uchun shoq-shoq yangi qo'shiqlarimiz bilan davom qilamiz. Yana bir bor hammalaringizni doramizga